Аудиокитоб. Ойбек Навоий. 18-чи боб. МТРК. Аудиокитоблар. Дилдор чочиб уйғонганда, даричаларнинг тирқишидан тонг йорug'ligi сизғир эди. Тўшакларда қатор ётган шериклари, канизаклар бир-бирларига суқилишиб жимгина ухлашарди. Туринглар, ҳай етим қозилар, талтаймайлар, сўқиш қарғишга ботасанлар, ёстидан бошини кўтариб қичқирди Дилдор. Иккита қиз кўзларини аранг очиб яна ғиншинб юмушди. Дилдор ҳомиза тортиб, керишиб ўрнидан турди. Одатча тез ва енгил кийиниб эшикни очди. Нам ва совуқ шамол мавжи уни бирдан қучиб, сескантирди. Элакда эланган ун каби майда қор сипалаб ёғарди. Боғчалар, чаманзорлар оқарган, сарвларнинг нозик қоматлари кумуш парланган. Тансиқ қор. Яна қиш. Қанча марта бу ерда илк қорни қаршилади? Дилдорнинг эсида ҳам йўқ. У ҳар вақтдаги каби дардли хаёлларга берилиб, унда-бунда из тушган қорда юриб кетди. Кавшичини тўлдирган қорни ҳам сезмагандек бўлди. Қарғалар, қузғунлар шахдам товуш билан қағиллашиб учишар, узоқда назоратчи қулларнинг кўланкалари изғир эди. Мадорини қиш узгандай сузилиб оқаётган ариқ бўйида Дилдор чўққайиб, апир-шапир ювинди. Қўл бармоқлари билан сочларини тараб текислаб, хонага қайтарган узоқдан Давлатбахтнинг аллақандай ҳаяжонли товушини эшитди. Дилдор, югур, бу томонга югур. Ҳа, нима гап? Яна каламуш тутдингизми? Шўрмиз қуриди, югур, бўғилиб қичқирди Давлатбахт. Дилдор қорга тўлган кавшини тушириб, кийиб, Давлатбахт яшайдиган хонага югурди. Эшикда Давлатбахт шах-шах титрар, тусида тус қолмаган эди. Nimadan qo'rqdingiz, egachijon? Davlatbaxtga yopishdi hovliqib Dildor. Gulsanamga bir qara. Yerga to'shalgan yolg'iz to'shakni ko'rsatdi u. Dildor uyining to'riga o'tib, to'shakka engashdi. Ko'zlari dahshatli olayib, "Voy!" deb qichqirdi. Davlatbaxt darichani ochdi. Qish tongining sovuq, so'nik nuri turkman qizi Gulsanamning o'lik yuzida aks etdi. O'rtoqjonim, Gulim, nima qilding? Nega bizni tashlab ketding? Dildor suyukli o'rtog'ini, sirdoshini, darddoshini quchoqlab xong-xong yig'ladi. Davlatbaxt ham o'lik qizning boshiga cho'qqayib, titrab, yig'i aralash so'zladi. Bugun men bu uyda tunamagan edim. Hozir kirib tur deb qichqiraman, qichqiraman g'iq etmaydi. Yaqin kelib qaradim, turtdim, qotib yotibdi. Zahar ichgan, zahar. Ko'rmaysanmi, ko'karib ketibdi. Men o'lay, nega seni yolg'iz qoldirdim? Nega siringdan xabarsiz qoldim? Ah, Davlatbaxt, go'yo ko'ngillarimizdagi darddan, yaradan bexabardek so'zlaysiz. Ko'z yoshlarini yum-yum quyib gapirdi Dildor. Ota-onadan, o'z yurtidan judo bo'lishlik, tutqunlik, ko'ksingdagi muhabbatni, orzularini ko'mib, qari qiz bo'lib, so'lib sarg'ayish osonmi? Oh, Gulsanamim, o'rtoqjonim, mehribonginam, bilaman, o'zingga hamisha o'lim kutarding, lekin bizlarni tashlab ketganing yomon bo'ldi. Dildor yuzini do'stining sovuq, ko'kargan yuziga surib yig'ladi. Bir pasda uy ichi kanizaklar bilan to'ldi. Hammaning ko'zida yosh qaynaydi, hamma titraydi, chunki bu o'lim bechora asiralarning sinalarida cho'kib yotgan qayg'ularni birdan va behad kuchli to'lqinlatib yuborgan edi. Gulchehra bibi ham yetib keldi. U endi hiyla mumkinlab qolgan. Kampir dahshatli bir sovuqqonlik bilan murdaga qaradi. Labini burib, xumrayib teskari o'girildi. Qizlar garchi tovushsiz yig'lasalar-da u bobillab berdi. Bas, tovushlaring o'chsin. Xadicha begim notinch bo'lmasinlar. Chiqlaring, yumushlaringni qillaring. Biz o'zimiz saranjomlab Tangri buyurgan joyga eltib qo'yirmiz. Kanizaklar kampirdan qayta-qayta qarg'ish eshitgandan so'ng bo'yinlardan birov sudrab tortgandek noiloj tashqari chiqishdi. Peshin vaqtida Gulsanamning tobutini olib jo'natdilar.
marhumaning hamma o'rtoqlari 3 kun qora ro'mol o'rab motam tutishdi. Dildor o'rtog'ining o'limiga hammadan chuqurroq qayg'urdi. Har kun oqshom sham yoqib, Qur'ondan o'zi bilgan bittagina surani o'qir, marhumaning arvohiga bag'ishlar edi. Bir qancha kun ko'zidan uyqu qochdi. Fikri, xayoli do'stining qismatida edi. Ko'pincha vahim, qorong'u o'ylar uning borlig'ini qoplay boshladi. Ba'zan bu o'ylarning dahshatidan cho'chib, yuragi go'yo qotib qolardi. Sekin-sekin dahshatli xayollarga ko'nika boshladi. O'lim bilan hayot orasidagi qora o'pqon oddiy va yaqin narsa kabi sezila bordi. MTRK audio kitoblar. Lekin bu voqeadan 2 hafta o'tar o'tmas Dildorning yuragida to'satdan hech kutmagan damda hayot orzusi, umidi qo'zg'aldi. Bir kun Xadicha begimning katta ziyofatida yugura-yugura xorigan Dildor o'z xonasida yolg'iz dam olib o'tirar ekan, darichadan folbin kampirning yuzi vahimali tushdagi chirkin basharalar kabi ko'rinib qoldi. Dildor degan senmi? Enkayib, shilpiq ko'zlarini tikib so'radi kampir. Ha, men. Endi ko'rdingizmi meni? Beparvo javob berdi Dildor. Bir zumdan so'ng folbin eshikdan kirdi-da, Dildorning yoniga cho'qqaydi. Qo'l uchingni ber, men rom ochaman. Dildor bu quv kampirning marhamatiga hayron qoldi. Chunki har foli uchun Xadicha begimdan bo'g'cha-bo'g'cha sarupolar olgan bu makkora cho'rilarning jon dil bilan yalinishlariga qaramay ularga fol ko'rmasdi. Har so'zimning bahosi bir dinor deb hammaning tilini kesardi. Dildor saroyning baland mavqeli xonimlarining bittasi sovg'a yusinda bergan bir ko'ylak badaliga bundan 2-3 yil burun bir marta fol ochtirgan edi. U ko'zlarini javdiratib, beixtiyor qo'lini uzatdi. Kampir har vaqt fol ochganda xurpayib, yolg'iz shilpiq ko'zlari bilan kishiga qattiq tikilib valdirar edi. Hozir esa qizning qo'lini ushlarkan kulgidan lablari bir zum yoyilib ketdi. Shu qizimning xudo bergan bir suygani bor ekan, atrofga alanglab juda sekin gapirdi kampir. Kuch-quvvatlar ustamda ekan. Ammo Majnun singari o'z daylosini axtarib, bu shahri azimda sargardon ekan. Nimalar deyapsiz buvi? Rangi o'chib so'radi Dildor. Shoshma, sen Arslonqul deganni taniysanmi? Dildor entikib qo'lini tortib oldi. Tusi o'chib qaltirab ketdi. Esingni yig. Nima bo'ldi? Xirillab shivirladi kampir. So'zlaringiz hammasi rost-ku, hovliqib dedi Dildor. Ha, men hamisha to'g'ri topirman. Muakkillarim hamma sirlardan xabar berishadi, ishonch bilan dedi kampir. Yo'q, bu siz Arslonqulni taniysiz. Bu fol emas. Hay, hay, sekin gapir. Ko'z olaytirdi kampir. Ayting, bu jon, qachon ko'rdingiz Arslonqulni? Qayerda? Nima dedi? Sog'mi? Oh, sho'rlik yigit. Dildor hayajondan hamma narsani unutib, kampirni quchoqlamoqchi bo'ldi. Jinni bo'ldingmi? Qayerda sen? Kampir achchiq bilan siltab tashladi qizni. Keyin darichani qiya yopdi-da, Arslonqul uning uyiga qidirib kelganligi, Dildorga arz holini yetkazishini o'tinib yig'laganligi, Quduqboshi degan mahallada xolasinikida Dildordan ayrilgandan beri yashab turganligi va hokazo haqida shivirladi. Bujon, agar menda dunyoning xazinasi bo'lsa edi, sizdan ayamas edim, yig'lab dedi Dildor. Yana nimalar dedi? Sihat qanday? Acham balki o'lgandir. Otam to'g'risida hech nima demadimi? Xat bermadimi sizga? Xat? Til zindonga sudraydi, xat dorga eltadi. Unaqa narsalarni ushlashdan xazar qilaman. Yig'lama. Azalning qalami senlarning sevgilaringni ayrim daftarlarga bitgan ekan. Hammasi Allohning ishi. Men ham dunyodan to'xtdim. Xayr bo'tam, kampir o'rnidan turdi. Shoshmang, bujon, shoshmang. Dildor uning kosov qo'lini ushlab oldi. Ichimda dardim behad ko'p. Bir uchini sizga ochay, Arslonqulga yetkizing, yalindi qiz. Vahimaga tushgan kampir ko'zlarini atrofga o'ynatib, jahl bilan shivirladi. Bas, bas. Hamma darding menga ravshan.
umrumda bir savob ish qilayin deb bu jafoni bo'ynimga oldim. Zinhor birovga og'iz ochma. Darrov eshikdan chiqdi u. O'z yorining o'liktirigidan xabarsiz bo'lgan va undan mangu ayrilganiga ishonib, endi hayot bilan vidolashuvga jazm yeta boshlagan dildorning o'y va xayollari ost-ust bo'lib ketdi. Shu topda u go'yo qayta dunyoga ko'z ochdi. Kampirning keltirgan xabari xuddi narigi dunyodan kelgan kabi sirli ko'rindi. Ochko'z, yalmog'izday xunuk, chirkin falchi endi uning nazarida payg'ambarning qizi va qiyomatda ayollarni jannatga boshlab boruvchi Bibi Fatimadek ulug' sifat mehribon bo'lib tuyuldi. Dildor yurak urishini, hayajonini bosolmasdan boshini yostiqqa qo'yib o'yladi. Unutmabdi qadirdonim. U bilan yashash, birga jafo chekish qadar zo'r baxt bormi? Shuncha yillardan beri shu shaharda yon bag'rimda yashar ekan. Oh, zolim falak, nega biz shuncha uzoqmiz? Qanday qilib kampirga yo'liqqan ekan? Endi nima qiladi? Meni qutqarish uchun astoydil harakat qiladi albatta, lekin yana soddalik bilan alamiga, dardiga chiday olmasdan qaltis harakat qilib o'z jonini tahlikaga solmasa edi. Bu fikr uning butun borlig'ini dahshatli og'riq kabi qoplab oldi. Birdan hovliqib o'rnidan sakradi. Qiz har kun kampirning qadamiga intizor bo'ldi. O'z yigitidan har on sabrsizlik bilan yangi xabarlar kutdi. Lekin kampirdan darak yo'q. Kunlar yildan uzoq tuyuladi. Qanot bog'lasa-da o'z yoriga uchib bora qolsa. Dam shodlikdan bolalarcha quvonadi, dam o'ylarga botib yuragi o'ynab ketadi. 10-chi kun haramda kampir paydo bo'ldi. Dildor quvonch bilan uni hovlida qarshi oldi. Atrofda odamlar ko'p bo'lganidan ko'z uchi bilan falchini daraxtzorga imladi. Biroq falchi kinoya bilan labini burib to'ppa-to'g'ri Xadicha begimning ko'shki tomon yo'rg'aladi. Dildor ma'yuslansa ham faqat umidsizlanmadi. Kampirning shunday qiliqlari ko'p bo'ladi, balki hadik sirar, o'yladi ichida. Pana joyda o'tirib so'zlashmoq maqsadida uning yo'lini poyladi. Biron soatdan keyin uzoqda kampirning qorasini ko'rib tez-tez yurib bordi. Biron joyga taklif etmoqqa botinmay sekingina so'radi. Bujon, uni ko'rdingizmi? Nima dedi? Ko'rdim, niyati yomon ekan. Oralaringda gap tashib baloga qolish uchun esimni yeganim yo'q. MTRK audio kitoblar. Tikanday botadigan bir tovush bilan javob berdi kampir keta turib. Bujon, yomon niyati nima ekan? Tangri yarlaqasin, ayting. Yana butun samimiyati bilan yalindi qiz. So'rama, toshdan sado chiqar, mendan chiqmas. Qiyo boqmay ketdi qoldi falchi. Dildorning xushi uchib turgan yerida qotdi. Orqadan kelayotgan bir to'da cho'rilarning tovushidan esini yig'ib oldi va o'yladi. Niyati yomon. Nima demoqchi kampir? Arslon qul yo men bilan ko'rishmoqni so'ragandir, yo bu yerdan meni olib qochish to'g'risida gapirgandir. Bu narsa kampirning o'takasini yorgan. Axir xat degan so'zni eshitib tunov kun joni chiqib ketgandi-ku. Dildor Arslon qul to'g'risida tashvish tortdi. Menga yetishaman deb zindonda chirimasin yana. U uzoqlashgan falchining orqasidan yugurdi. Bujon, bujon, shivirladi u. Uni ko'rsangiz ayting, hech qanday yomon niyatda bo'lmasin, tinch yursin. Falchi tirjaydi. Xo'p deganday boshini sal qimirlatdi. Shu kundan boshlab dildor yomon niyatni o'zi amalga oshirmoqqa urindi. Yo o'lim, yoki yorga qovushmoq. Bu fikr unga hokim bo'ldi. Tunlar mijja qoqmay turli reja va yo'llar axtardi. O'ylay-o'ylay o'zicha eng qulay chora topadi. Biroq bir zumdan keyin yana bundan voz kechadi. Chunki qulay deb bilgan bu rejada qo'rqinchli mushkulot paydo bo'ladi. Nihoyat o'ylashdan xunob bo'lib bir qarorni mahkam ushladi. 5-chi kun qoq yarim kechada burkanib o'zini uyquga solib yotgan dildor ko'rpadan boshini chiqardi. 12 qizning barchasi dong qotib uxlab yotardi. Qurrakdan boshqa na urinish, na xursinish sezdi.
qorong'ida jimgina kiyimlarini kiydi. Oqshom o'rin solganda yostiqning tagiga suqib qo'ygan xanjarni oldi. Buni u bir vaqtlar erkaklarga berilgan bir ziyofatdan keyin xonani yig'ishtirayotgan vaqtda topib olib, vazirzodalar, bekzodalardan biri tushirib qoldirgandir deb qandaydir bir niyat bilan hech kimga ko'rsatmay yashirin saqlagan edi. Turtinib eshikka borarkan, yuragi uzilganday birdan to'xtadi. Devorga suyaldi. U ko'p yillar birga yashagan, birga yig'lagan jonajon o'rtoqlardan ayriladi. Ular bilan birga kechgan hayotning butun sahifalari uning ko'z oldidan bir-bir o'ta berdi. Bu sahifalar yurak qoni bilan yozilgandek yaqin edi. Dildor o'z siridan deyarli hamma o'rtoqlarini voqif qilishi mumkin edi. Ularga ishonardi. Faqat o'rtoqlari uni xatarli yo'ldan qaytarishlari ham aniq edi. Lekin shu vaqtda nega hech bo'lmasa birontasini ozgina bo'lsin ogohlantirmadim, afsuslandi Dildor. Koshki hozir sham yoqib, hammasining yuzidan bir-bir o'pib chiqsa. Tomog'ini bo'g'gan bir dard bilan pishirladi. Xayr, darddoshlarim, o'rtoqlarim, agar o'lsam, goh-goh meni yodlanglar. Tirik bo'lsam, men sizlarni hech vaqt unutmayman. Tangrim sizlarga uzun umr bersin, yorug' kunlarni nasib etsin. Dildor qaynab toshgan ko'z yoshlarini yeng uchi bilan artib tashqari chiqdi. Kecha tim qorong'i va izg'irinli edi. Usti qotgan loy yo'llarda ildam yurib, daraxtzorlar, xiyobonlar oralab ketdi. Qorong'ilik ichidan dahshatli qo'llar unga yopishayotganday tuyulib, ko'zlari sergak javdirar, yurak kuchli urar, oyoqlari, qo'llari titrar edi. Kichik darvozaga yaqinlashganda chiyillagan tovush eshitildi. Kimsan? Bu eng zolim itfel qul edi. Shuning uchun kanizaklar uni o'zaro qopag'on deb nomlar edilar. MTRK audio kitoblar. Dildor cho'chib orqaga tislandi. Keyin o'zini tutib oldi. Xanjarni yeng ichiga yashirib, dadil gapirdi. Men Alloyor. Yugurib qulning pinchiga tiqildi. Tun o'rtasida bu yoqqa qara. Alloyor xira fonusni qizning yuziga tutdi. Dildor jo'rtdagi hayajonini kuchaytirib, zo'raki xansirab gapirdi. Och eshikni. Och, tabib Mavlona Abdulhayga kishi bor. A? Neredi o'zi? Tushuntir. Xadicha begim birdan xassa bo'lib qoldilar. Voy o'lay, ahvollari juda og'ir. Tillari so'zlashdan qoldi. Davlat baxt qani? Nega u kelmadi? Qopib gapirdi Alloyor. Ah, nega ahvolni tushunmaysan? Sho'rlik davlat baxt bemor bilan ovora. Eshik orqasida posbon bormi? Buyur unga. Alloyor nimadir po'ng'illab darvoza tomon yurdi. Belidan kalitni olib, katta cho'ng qulfga soldi. Darvozaning bir qanotini qiya ochib, asabiy qichqirdi. Mizrob, hay mizrob. Qul ostonadan tashqariga bir qadam qo'ydi. Yana mizrobni chaqirdi. Dildor ostonaga chiqib, qo'lini orqasiga olib, darvozaga suyaldi. Ey posbon bo'lmay o'lib ket, har kecha mast, vaysadi Alloyor. Dildorning kutgani bu edi. Tezroq uni topib jo'nat, buncha beg'am sen, jo'rtdagi qistadi Dildor. Ker, qorayni o'chir. Alloyor qizni ichkari itarib, darvozani yopmoqchi bo'ldi. Dildor fursatni qo'ldan qochirmaslikka tirishdi. Alloyorning ustiga birdan otildi-da, xanjar urdi. Uning ko'kragini mo'ljallagan bo'lsa ham, lekin hayajondan, tajribasizlikdan xanjar qulning yelkasiga tegdi. Alloyor fonusni uloqtirib baqirdi. Dildor butun kuchi bilan qochdi. Orqadan baqirib chaqirib Alloyor quvdi. 50 qadamcha narida Alloyor Dildorning sochidan ushlab qoldi. Qiz orqaga qayrilib, uning duch kelgan a'zosiga shoshib-pishib, lekin g'azab bilan 3-4 marta tig'urdi. Alloyor dahshatli chinqirish bilan yerga yumaladi. Dildor xanjarni qo'lda mahkam siqib, o'qday uchdi. Atrofda "hoy, tut" kabi qisqa, kesik sadolar eshitila boshladi. Tomog'i qaqragan, g'azabli, essiz-hushsiz Dildor bor kuchi bilan yugurdi. Ancha masofa bosgandan so'ng qorong'ida pastgina devorga birdan urildi. Devordan chaqqon sakradi. Quyuq daraxtzor orasiga kirarkan, orqadan xansiragan, pishqirgan kimdir devordan yumaladi va quvdi. Dildor qutulishga iloj yo'qligini sezdi. G'azabi toshdi. Xanjarni ko'tarib quvlovchiga hamla qildi.
lekin gurziday mushtning zarbasi bilan shu onda yerga mukka yiqildi. Audio kitob. Oybek Navoiy.